Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, Kabira Academy kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan o'qib tushunish qobiliyatini rivojlantirishda juda ham foydali bo'lgan Nasiba Sevgining Els kitobidagi navbatdagi matn bilan tanishamiz. Dastlab matndagi eng kerakli so'zlarni aytib o'taman. Temple ibodatxona, close yaqin, huge ulkan. Sometimes bazan send out çıkarmak, smoke sözünü çekmek manasından taşkarı tutun manası ham bor. Bu yerde aynen tutun manası da kili yaptı. Molten erigen, help yordam bermek, struggle hareket kılmak, save asramak, treasure hazine, ancient kadimgi, century asır, create yaratmoq, huge ulkan, carved naqsh solingan, wall devor, terrace ayvon, stupa. Stupa so'zi o'zbek tiliga ham stupa deb tarjima qilinadi. Bu buddaviylar ibodatxonasida Budda sharafiga qurilgan gumbaz. Civilization sivilizatsiya rivojlanish. Ash kul, nearby yaqin, cover o'ramoq, thick qalin, tree daraxt, clear away tozalamoq, jungle changalzor, couple ikki, chop kesmoq. Dig so'zini o'tgan zamoni kovlamoq. Rubbish chiqindi. Reveal ochmoq, oshkor etmoq. Beauty go'zallik. Once again yana bir bor. Matnni tarjima qilishni boshlaymiz. The Temple of Borobudur. Borobudur ibodatxonasi. Somewhere in the center of Java, close to a huge volcano that sometimes sends out clouds of smoke and fountains of red hot lava and molten rock. A group of experts from all over the world, helped by 700 Indonesian workers, are struggling to save one of the world's most beautiful art treasures, the ancient temple of Borobudur. Java'ning markaziy qismida aynan bu joy juda ham ulkan bo'lgan vulqonga yaqin ekan. Bu vulqon ba'zida tutun yoki qizil juda ham issiq bo'lgan lavani va erigan toshni chiqarar ekan. Demak, bu vulqondan erigan tosh, lava va juda ham ko'p bo'lgan tutun chiqib turar ekan. Aynan mana shunga yaqin joyda bir guruh ekspertlar, ya'ni butun dunyodan yig'ilgan bir guruh ekspertlar harakat qilyapti. Nimaga harakat qilyapti? Dunyoning eng go'zal bo'lgan san'at xazinasini saqlab qolishga harakat qilyapti. Va bu butun dunyodagi ekspertlarga 700 ta indoneziyalik ishchilar ham yordam beryapti ekan va bu eng go'zal san'at xazinasi deb atalayotgan bino bu qadimgi ibodatxona hisoblangan Borobudur ibodatxonasi ekan. The history of Borobudur begins many centuries ago at the end of the 8th and the beginning of the 9th century. Borobudurning tarixi ancha yillar ilgari boshlangan, ya'ni 8 asr oxiri va 9 asr boshida boshlangan ekan. During that time, over 10,000 laborers worked to create this huge mountain temple with its carved walls, its terraces and its stupas. Ana shu vaqt mobaynida 10 mingdan oshiq ishchilar bu ulkan tog'dagi ibodatxonani yaratish uchun ishlagan va bu ibodatxonani naqshli devorlari, ayvonlari va stupalari bo'lgan ekan.
But long after the temple was built, the civilization that built it left the area. İbadathane kurulganidan ko'p vaqt o'tmay, u yerda aynan mana shu ibodathonani vujudga keltirgan sivilizatsiya yo'qoldi, ya'ni sivilizatsiya o'z yakuniga yetdi ma'nosida kelyapti bu yerda left so'zi. For the next 700 years, the temple was almost forgotten. Keyingi 700 yil davomida ibodathona deyarli unutildi. Ash from the nearby mountain covered it and thick trees grew over it. Yaqindagi tog'dan tushgan kul, ya'ni yaqin atrofda tog' bo'lgan va shundagi kul uni qoplab olgan, ya'ni ibodatxonani ustiga kul tushgan ekan. Bu kul yaqin atrofdagi tog'dan tushgan ekan va juda ham qalin daraxtlar uning ustida o'sibdi. It wasn't until 1814 that people became interested in the temple again. 1814-chi yilga kelib, odamlar bu ibodatxonaga yana qiziqdi. It was in that year that the British governor of Java ordered the army to clear away the jungle that covered the temple. Aynan mana shu yilda, ya'ni 1814-yilda Java'ni boshqaruvchisi armiyaga buyurdi. Nimani buyurdi? Mana shu changalzorni, ya'ni juda ham qalin o'sgan daraxtlarga nisbatan ishlatilyapti. Mana shu changalzorni tozalashni buyuribdi. For a couple of months, the soldiers chopped and dug, carrying away the rubbish and revealing the beauty of the ancient temple once again. 2 oy davomida soldatlar chopishibdi, kesishibdi va chopishibdi. Ya'ni chopish, qazish, kesish ishlarini amalga oshirishibdi va natijada chiqindini olgan holda chiqindini tozalab yana bir bor mana shu qadimgi ibodatxonani go'zalligini ochishga muvaffaq bo'lishibdi. Demak, Borobudur haqidagi bu ibodatxona haqidagi matn bilan tanishib oldik. Exercise 1-dagi mashqlarni o'zingiz mustaqil tarzda bajarishga harakat qilib ko'ring. Kitobning PDF variantini Kabera Academy deb nomlangan Telegram kanalimdan yuklab olishingiz mumkin. Multiple choice savollarni birgalikda ishlaymiz. The recovery of the temple, ibodatxonani qayta tiklanishi, has been delayed due to the eruption of the nearby volcano. To'g'ri, mana shu ibodatxona yonida vulqon bo'lgan, lekin aynan mana shu sababli kechiktirildi deb aytilmadi. Would not be possible without the work of 700 Indonesians. 700 ta indoneziyaliklar aynan bu ishda yordam bergan, lekin ular bo'lmaganda bu ibodatxonani qayta tiklashni iloji bo'lmasdi deb aytilmadi. Is being carried out by an international team of experts. Ekspertlarning xalqaro jamoasi tomonidan amalga oshirilyapti, deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki mana bu yerda aytib o'tildi. Ekspertlar, ya'ni from all over the world, butun dunyo bo'ylab ekspertlar harakat qilyapti deb aytildi. Aynan mana shu san'at xazinasini, bu ibodatxonani saqlab qolish uchun butun dunyodagi ekspertlar harakat qilayotganligi aytilmoqda. Demak, C javobi to'g'ri javob bo'lishi mumkin. Involved the digging out of some of the world's most beautiful art treasures. Dunyodagi eng go'zal san'at xazinasini qazishni o'z ichiga oldi, deyilyapti. To'g'ri, bu san'at xazinasini oshkor qilish uchun, ochish uchun qazishma ishlari olib borilgan, lekin bu yerda ma'no boshqacha, matndagidan ko'ra boshqacha. Bu yerda aynan mana shu san'at xazinasi qazilgan deyilyapti. Bu ma'no to'g'ri chiqmayapti. Matndagi bilan bir xil emas. Bu yerda aynan mana shu san'at xazinasini ibodatxonani reveal qilish uchun, ochish uchun qazishma ishlari olib borilgan.
Bu yerda san'at xazinasi qazilgan deyilyapti. Shuning uchun ham bu javobni to'g'ri javob sifatida ola olmaymiz. 1814-yildan beri vaqt ketdi tugatish uchun. Aynan 1814-yildan boshlab hozirgacha vaqtni oldi mana shu ibodatxonani tugatish deyilyapti. Bu javobni ola olmaymiz. Chunki aynan tugatilganligi hali aytilgan yo'q. Hozirgacha ham bu yerda are struggling, asrab qolishga, saqlab qolishga harakat qilinayotganligi aytilyapti. Demak, to be completed deb ola olmaymiz. Demak, eng to'g'ri javob C javobi bo'ladi. In 1814, it took the army 2 months to make the temple visible by clearing the jungle. Armiyadan 2 oy vaqt oldi. Nima 2 oy vaqt oldi? Mana shu ibodatxonani ko'zga ko'rinarli qilish uchun 2 oy vaqt ketdi. Changalzorni tozalash orqali deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin. Chunki mana bu yerda aytilyapti. Armiyaga buyruq berilgan mana shu changalzorni tozalashga va 2 oy davomida mana shu soldatlar bu chiqindilarni olishgan va natijada mana shu go'zal ibodatxona yana ko'ringan. Demak, bu yerda mana shu changalzorni tozalash uchun 2 oy vaqt sarflaganliklari haqida aytilyapti. Couple so'zi 2 ma'nosini beradi. Demak, bu javob to'g'ri javob bo'lishi mumkin. Boshqa variantlarni ham ko'rib o'tamiz. Yana ham ishonch hosil qilish uchun a new governor was appointed. Yangi boshqaruvchi saylanganligi, tayinlanganligi aytilmadi. The British started to take an interest in Indonesian history. Britaniyaliklar Indoneziya tarixiga qiziqishni boshlaganligi aytilmadi. To'g'ri, 1814-yilda odamlar aynan bu ibodatxonaga qiziqqanligi aytildi, lekin aynan British, ya'ni britanlar, inglizlar Indoneziya tarixiga qiziqqanligi haqida ma'lumot yo'q. Java Britaniya imperiyasining koloniyasiga aylanganligi haqida umuman ma'lumot yo'q. The British governor instructed the Javanese people to clear the jungle. Aynan Javadagi insonlarga buyurganligi aytilmadi. Soldatlarga buyurgan, lekin u soldatlar aynan Britaniya soldatlarimida yoki Javadagi soldatlarimida bu narsa aytilmadi. Demak, eng to'g'ri javob A javobi bo'ladi. In the construction of the temple, ibodatxona qurilishida, the walls were carved out of the mountain. Bunday ma'lumot berilmadi. 700 years passed before it was finally completed. 700 yil davomida aynan qancha vaqt davomida qurilganligi aytilmadi. Many workers died. Ko'p ishchilar o'lganligi aytilmadi. Xavfli tog' zonasi ekanligi ham aytilmadi. Umuman birorta ishchini vafot etganligi haqida ma'lumot yo'q. Work was constantly interrupted. Ishga doimiy xalaqit berishgan deyilyapti. Bunday ma'lumot umuman berilmadi. More than 10,000 workers were involved. 10 mingdan oshiq ishchilar ishtirok etgan deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda aytib o'tildi. Over 10,000, ya'ni over so'zi ko'p ma'nosini bildiradi. Bu yerda esa over so'zining o'rniga more than, ya'ni ko'proq so'zi kelyapti. Demak, bu yerda 10 mingta ishchi ishlaganligi ham unga mana bu yerda esa butun dunyodagi ekspertlarga 700 ta indoneziyalik ishchilar ham yordam berganligi aytilyapti. Asosiy javob chiqadigan qismi esa aynan mana bu yer hisoblanadi. Demak, 3-chi savolga to'g'ri javob bu yerda I javobi bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling. Darslik foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni va izohlarni qoldirishni unutmang.